Yaponiyada Neoguri to'foni mamlakatning janubiy orollariga kelib urilar ekan, hukumat 500,000 aholini uylarini tark etib, boshpana topishga undagan. Okinawa orollari tezligi soatiga 200 chaqirimlik kuchli shamol va jala yomg'irlar ostida qolayapti. Falastin prezidenti Mahmud Abbos Isroildan G'azo bo'lgasidagi amaliyotlarini to'xtatishni so'ragan. Sal avvalroq Isroil G'azodan otilayotgan raketa hujumlariga qarshi piyoda askarlarni ishga solishdan boshqa iloji yo'qligini aytgandi. Oxirgi Isroil havo hujumlarida kamida 9 falastinlik jarohat olgan. Afg'on prezidentligiga nomzod Abdullo Abdullo ilk natijalar uning mag'lub bo'lganini ko'rsatishiga qaramay g'olib chiqqanini e'lon qilgan. Kobulda minglab tarafdorlari qarshisida chiqish qila turib, u ovoz berish jarayonida qonunbuzarliklar yuz berganini da'vo qildi va raqibi Ashraf G'ani Ahmadzayga mag'lub bo'lganini tan olmasligini aytdi. Ayni damda Afg'onistondagi Bagrom harbiy qo'nalg'asi yaqinida yuz bergan xudkushlik hujumi kamida 16 kishini o'ldirgan. Qurbonlarning aksari oddiy fuqarolardir. Hujum uchun Taliban mas'uliyatni o'z bo'yniga oldi.